Bir insan oğlunu uzak seferge yönetip, "Bolam, ihtiyat bol, doğru yol, doğru tur, halal işle, halal mehnet kıl, vakti de avukatini, vakti de damin ol bolam. Bolam, sinini ihtiyat kıl. Sininki koz kulağı bul, közü sininki ihtiyat kıl, sinini ihtiyat kıl." Bola oyladı, ama uzak seferde bulsam, sinim uyda kalıyetken bulsa, ben kana kılıp sefer diyor, uydaki sinimi ihtiyat kıl hemen. Ama öyle hop dedip gitti. Uzak seferge vardı. Borgen cayda bir çıraylı kızını yaş görüp kaldı. Ketiden ilekşip, ergeşip yürüdüken buldu. Bir gün bir payet bulup kaldı. Assalamu aleyküm, hürmetli yurttaşlar. Ben İllikkala Tumanı, Qoraqalpog'iston Respublikası İllikkala Tumanı, Qilchinoq jamoa xo'jaligida yaşayıp istiqomat kılardım. Hozirda 3 yaşar farzandım. Davlet Hosilbekni oqqon tashxisi bilan Toshkent shahar gematologiyasida davolatyapmiz. Aprel oyida boshlandi. Yura olmay qoldi. Ki o'zimiz Bo'ston shahrida 12 kun yotib davolandik. Hech bolamda o'zgarish bo'lmadi. Isitmas tushmadi. Keyin Xorazmga olib ketdik. U yerda 5 kun davolashdi. Iligidan olib tekshirib ko'rishdi. Keyin tezda Toshkentga ketmasanglar bo'lmaydi deb yo'llanma bilan Toshkentga jo'natishdi. Bu yerda qonun tekshirib ko'rib, analizlar yomon chiqdi. Biyoximiya bilan davolaymiz. Roziligingiz bildiring deb shunday deyishdi. Oq qon ekan bolangiz deb. Onkologik kasalliklar ko'p pul mablag' talab qilarkan. O'shaning uchun saxovatli, yaxshi insonlardan yordam berishlaringiz so'rayman. Bolam yana sağlam hayotga qaytishiga yordam beringlar. Xoli joyda boyagi qizi borib bir quchoqladi deb o'pib qochdi. Shu ishni qilib afsus qildi, bekor qildim dedim, shuni nima ham qildim, shundan nima mazza ham topdim, bekorga qildim deb qilmasam bo'lar ekan deb vijdoni ezilib yurdi. Safar tugadi, uyiga kelib shunday yeshigidan kiruvdi, dadasi xolida turgan ekan, ko'zi tushib bilan, "Ey badbaxt" dedi. "Men senga aytgandim-ku sinini ehtiyot qilgin deb. Nega sen shu ishni qilding?" dedi. "Iflos, nega sen shu ishni qilding?" dedi. Nimaga desa, o'sha safardalik paytda begona qizni quchoqlab o'pib qochgan paytda buni ham singlisini bir yigit quchoqlab o'pib qochgan ekan. Qaytar dunyo birodar. Zino qildingmi? Zino qilinasan. Sen birovnikini qildingmi? Senikini birovlar qiladi. Ovora bo'lma bu, shunday yopilib ketmaydi. Zino qarzga o'xshaydi deganlar. Agar shu ishni qilib qo'ygan bo'lsang, bugun tavba qil, dod deb yig'la. Qizlarimdan qaytarma, xotinimdan qaytarma, kelinlarimdan qaytarma deb bugun tavba qil. Ovora bo'lma, qaytadi. Chunki o'sha zino qilinayotgan ayollar kimningdir qizi. Kimningdir ayoli, kimningdir opasi, kimningdir singlisi, kimningdir onasi. O'ylama, hech kim bilmay qoldi deb, hech kim ko'rmay qoldi deb xomtama bo'lma. Hayotingga misol uchun shuni qilgin, Xudo ko'rsatadi. Shuning uchun Xudodan hayo qilish kerak, payg'ambarlarning sunnati.